Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo Uyg'ur qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Iftixor Abdurashid. Juma kuningizga muborak bo'lsin. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatı bo'lsin. 11 yıldan buyon Tayland türməsində yetayotgan 48 nəfər Uyğurning yaqında Xitoy qaytarılmoqchi bo'lganligi to'g'risidagi xabarlar tarqalgandan keyin dunyoning diqqati yana bir qatim irqiy qirg'inchilik va insoniyat qarshi jinoyatning qurboniga aylanayotgan Uyg'urlarga, shundaqla Uyg'urlarga haqsiz muomalada bo'layotgan Taylandning kishilik huquq vaziyatiga markazlashdi. 2015-yili 109 nafar Uyg'ur Xitoy qaytarilgandimi, xalqaro jamiyat Taylandni qattiq ayblab, Taylandning kishilik huquq ahdnomlariga va xalqaro qonunlarga xiloflik qilayotganligini ilgari surishgan edi. Shveysariyaning yangi Siyorxlar gazeti 21 yanvar e'lon qilgan Şinjan'ı sürgün kılınamdı, Xitay Taylandlik Uyg'urlarni qo'lga tushirmoqchi nomli xabar. Fransiyaning RT televiziya kanali 21 yanvar e'lon qilgan Uyg'urlarga nima bo'lyotidi nomli film hamda Germaniya Dolqinlar radiosi 22 yanvar e'lon qilgan Tayland 48 Uyg'urni Xitoyga darhol qaytarish plani borligini inkor qildi nomli xabarlarda yolg'iz Tayland turmisidagi Uyg'urlarning vaziyati emas, balki vatan ichi sirtidagi Uyg'urlar navbatda duch kelayotgan har turli ig'ir qismatlar atrofli bayon qilingan. Xabarlarda Taylanddagi Uyg'urlarning Xitoy qaytarilmaydiganligi aniq bo'lgan taqdirdami, bu begunoh Uyg'urlarning darhol qo'yib berilishi kerakligi tashabbus qilingan. Oldingi hafta 48 nafar Uyg'urning Xitoy qaytarilmoqchi bo'lganligi to'g'risidagi xabarlarning tarqalishi muhojiratlik Uyg'ur tashkilotlari va jamoatining jiddiy harakatga kelishiga turtki bo'lgan edi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi raisi Turg'unjon Alovdin apandi bu vaqtda to'xtalib, qurultayning yaqindan buyon bu sohada ilib borgan faoliyatlarini tilg'ilab mundaq dedi. 10 yanvar günü Tayland'daki qarindoshlarimizni Xitoyga qaytarib olish xavfi tug'ilgandan keyin biz darhol ijroiy komitetimizning muavin raisi Polat Saim apandimni Taylandga avatdik. Polat Saim Taylandga berib, Taylanddaki qarindoshlarimizni kundalik ahvolidan bizni xabardor qildi. Biz darhol shu kundan boshlab Amerika Tashqi ishlar ministrligi, Amerika Kongresi, Yevropa parlamenti, Yevropa komissiyoni tashqi ishlarga mas'ul komissarligi va Birlashgan Davlatlar Tashkiloti, muhojirlar yuksak komissarligi qatorliq organlar bilan jiddiy shaklda aloqa qilib, Taylanddagi qarindoshlarimizning qaytarilishining, u qarindoshlarimizning hayotiga og'ir xavf olib kelganligi to'g'risida biz ularni to'xtatib qilish haqida Tayland hukumatiga besim ishlatishni talab qildik. Biz ularni faqat qaytarilib o'tishni to'xtatib qo'yishlar emas, ularni qutqizish uchun yana harakatimizni davomlashtirdik. Bizning yana munosabatlik davlatlar bilan, davlat rahbarlari bilan ko'rishish xizmatimiz davomlashyapti. 17 yanvar muhojirat yashayotgan Uyg'urlarmi Tayland konsulxonasining oldida Tayland turmisidagi Uyg'ur tutqunlarini qo'yib berishni talab qilib namoyish ilib borgan edi. 23 yanvar Dunyo Uyg'ur qurultiyi ijroiya komitetining muavin raisi Polat Saim apandimning bergan ma'lumotlarga asoslanganda Taylanddagi qarindoshlarimiz ochliq e'lon qilishni bugungacha davomlashtirmoqda ekan. Polat Saim so'zida Uyg'ur tutqunlarining kasallik ahvollarining xilali ig'irligini, ochliq e'lon qilgandan keyin tiximi zaiflashib ketganligini tilga oldi. Ma'lum bo'lgandek, Dunyo Uyg'ur qurultiyi ijroiya komitetining raisi va Uyg'ur harakat tashkilotining direktori Ro'shan Abbos xonim, qurultay ijroiya komitetining muavin raisi Polat Saim va qurultay Sharq Osiyo ishlari komitetining mudiri Savut Mehmet apandilar oldingi kunlari Tayland hukumat doiralari va kishilik huquq tashkilotlari bilan uchrashib, Tayland turmisidagi Uyg'urlar Xitoy qaytarilsa og'ir oqibatlar kelib chiqadiganligini ogohlantirgan edi. Qurultayning sobiq raisi Dolqin Aysa apandining so'ziga asoslanganda, qurultayning Tayland turmisidagi Uyg'urlarni qutuldirib qilish harakati 2014-yilda boshlangan ekan. Dolqin Aysa apandi so'zida yana Tayland turmisidagi Uyg'urlarni Xitoyning changiliga tushib ketishidan saqlab qolish uchun qurultayning yillardan buyon xalqarada nihoyat ko'p harakatlar ilib borganligini eskartdi. Taylanddagi Uyg'ur muhojirlarini qutqizish Taylandda 2014-3 oyda 380 dan ortiq qarindoshimiz Xitoy zulmidan qochib, Taylandning o'rmonliqlarida Tayland saqchi qismlarining qo'liga tushib qolgandan buyon dunyo qurultiyi bu masalaga jiddiy muomala qilib, Taylandga muhojirlarni bexatar bir davlatga yerlashtirish, Xitoyga qaytarishning oldini olish, ularga insoniy yordam masalalarida yordam berishga o'xshaydigan har turli qo'ldan keladigan faoliyatlarni 2014-yildan boshlagan. Bu yerga necha qatim dunyo qurultiyi rahbarlari adam avatdi, insoniy yordam qilishga tirishdi. Hozirgi dunyo qurultiyi rahbarlaridan o'xshamagan shaklda bo'lib 20 qatimdan ortiq safar bo'lindi Taylandga. G'arb matbuotlaridagi xabarlarda yana
Xitoy hokimiyatining uzun yillardan buyon Uyg'urlarga zulm qilib kelganligi, bo'libmi 2014-yildan buyon atalmış terrorlik qarshi turish, asabiylikka qarshi turish degandek şuarlar bilan vatanimiz Sharq Turkistonda ig'ir bostirishlar elib borganligi, 2014-yili Taylandga qochib chiqqan yuzlagan Uyg'urlarning Xitoy zulmidan qutulishdan boshqa maqsadi bo'lmagan gunohsiz insonlar ekanligi, Xitoyning 2016-yildan boshlab jazo lagerlarini ta'sis qilib, necha millionlagan Uyg'urlarni tutib solib, qattiq jazolarga duchor qilganligi va bu zulmning vatanimizda hilam davom qilayotganligi turli paketlar bilan yoritib berilmoqda. Amerikaning 47-ci navbatlik prezidenti Donald Trump tarafidan davlat ishlari komissari qilib ko'rsatilgan Marco Rubio Amerika Davlat Majlisida to'liq ovoz bilan bu vazifaga loyiq ko'rildi va natijada rasmiy holda AQShning yangi davlat ishlari komissari bo'ldi. 21 yanvar seshanba kuni atdiganda qasam berib vazifasini topshirib olgan Marco Rubio shu kuni tushdan keyin Hindiston, Avstraliya va Yaponiya qatorliq 4 davlat xavfsizlik dialogiga a'zo davlatlarning tashqi ishlar ministrlari bilan uchrashgan. Uchrashishdan keyin tarqatilgan bayonotda munolar deyilgan. Amerika, Avstraliya, Hindiston va Yaponiyaning tashqi ishlar ministrlari Washingtonda uchrashib, o'rtaq bergan bayonotida Hind Tinch okeanni kuchaytirishdagi o'rtaq va'damizni qayta ta'kidladik. Biz bu rayonda qonun bilan idora qilishni, demokratik qimmat qarashni va egilik huquqining butunligini qo'g'daymiz. 4 davlat xalqaro qonun, iqtisodiy fursat, tinchlik, muqimlik va dengiz okeanini o'z ichiga olgan barliq sohalarda Hind Tinch okeandagi xalqlarning taraqqiyoti va gullanishiga kafolatlik qiladi. Biz hozirgi bu holatni zo'rliq yoki majburlash orqali o'zgartmoqchi bo'lgan bir taraflama harakatlarga qat'iy qarshi turamiz. Darvaqa 4 davlat xavfsizlik dialogi Xitoyning Hind Tinch okean rayonidagi harbiy kuchini cheklash va uningga taqobil turish maqsadida qurilgan bir birlik deb bilinadigan bo'lg'achqa, Marco Rubioning vazifaga o'ltirib tunji kunida bu birlik rahbarlari bilan uchrashishini Reuters agentligi va Birlashma agentligi qatorliq matbuotlar alohida ma'niga ega deb baholagan. Amerikadagi Xitoy ishlari tadqiqotchisi Dr. Andrew Skor so'zida Xitoyga taqobil turish masalasi Rubioning xizmat mezgilidagi muhim masalalarning biri bo'lganligini bildirdi. U mundaq deydi: Mencha bu Rubioning eng ko'p tirishchilik ko'rsatadigan masalalarning biri bo'ladi. U uzundan beri buning uchun kurash qildi. Ammo albatta bu ishga hukumat jihatdan qarash kerak. Hukumat ichida Xitoyga taqobil turish masalasida o'xshamaydigan ko'z qarashdagilar mavjud. Shunga Xitoy masalasida qanday ilgirlash haqida hukumat ichida ba'zi ixtiloflarning bo'lganligi muqarrar. Umuman qilib aytganda, hozirgi davlat mudofaa ministri, davlat ishlari komissari va davlat bexatarlik maslahatchisi vazifalariga tayinlangan shaxslarning hammasi Xitoyga nisbatan qattiq qo'l pozitsiyadagi kishilar bo'lg'achqa, buning ta'siri zo'r bo'ladi deb o'ylayman. Andrew Skor apandi so'z davomida mayli nim bo'lishdan qat'iy nazar AQShning davlat ishlari komissarligiga Marco Rubioga o'xshash har ikki partiya tarafidan e'tirof qilingan tajribalik va aktiv bir siyosatchining tayinlanishi Amerika va uning sheriklari uchun intayin foydali ekanligini ta'kidladi. Amerika Kengash palata a'zosi Marco Rubio Amerikadagi ko'z ko'ringan siyosatchilarning biri bo'lib, u o'zining Xitoy kompartiyasiga taqobil turishdagi va shundaqla O'rta Sharq masalalaridagi keskin maydoni bilan tonilgan. Kubaning diktator kommunist hokimiyatidan qochib Amerikaga yerlashgan oilaning farzandi bo'lgan Marco Rubio, Xitoy kommunist hokimiyatining Uyg'urlar qaratayotgan vahshiyliklarni nihoyat chunqur tushungan va hamda uni qattiq ayblab, tadbir qo'llanib kelgan bir siyosatchi edi. U bu vahshiyliklarning Amerikada irqiy qirg'inchilik va insoniyat qarshi jinoyat deb bekitilishida hamda Uyg'urlarga munosabatli qonunlarning e'lon qilinib, Xitoy muassasalariga jazo tadbir qo'yishda hal qilg'uch rol o'ynagan. Xitoy hukumatı bu sababdan 2020-yili o'chilish xarakterlik jazo tadbiri e'lon qilib, Kengash palata a'zosi Marco Rubioni o'z ichiga olgan jami 11 nafar amerikalik siyosatchini qora tizimlikka olgan. Shundaqla ularning Xitoyga kirishini cheklaganligini e'lon qilgan edi. Amdilikda Xitoyning bo'lsa o'z qora tizimlikka olgan bu shaxs bilan diplomatik munosabatlarni qandoq bir taraf qilganligi diqqat qo'zg'amoqda. Amerikadagi Uyg'ur tashkilotlari bo'lsa Marco Rubioning rasmiy holda vazifaga o'ltirishini tabriklash bilan birga, uning Uyg'urlar masalasini hal qilish uchun konkret harakat qilishni umid qilganligini bildirishdi. Amerika Uyg'ur birlashmasi raisi Alfidar Iltabir xonim mundaq dedi: Biz Marco Rubio apandining davlat ishlari komissarlik vazifasini rasmiy boshlaganligini qizg'in tabriklaymiz. Biz uning nohaqchilikka qarshi kuchli turishiga va insoniyat qarshi ilib berilayotgan adolatsizliklarga kuchli qarshi turadiganligiga ishonamiz. Marco Rubio Xitoy kommunist hokimiyatini va uning insoniyatga qilayotgan zo'ravonliklarni obdan tushunadigan odam. Shu sababdan biz uning Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'xtatish va Xitoy hukumatini javobgarlikka tortishda boshlamchilik rol o'ynashini umid qilamiz.
Biz buning uchun Marko Rubio apandi bilan birlikda harakat qilishni umid qilamiz. Marko Rubio apandi 21 yanvar kuni Amerika Davlat ishlar komissarligida so'zlagan tunji nutqida hozirgi dunyodagi vaziyatning intayin tez surat o'zgarayotganligini ta'kidlagan va misli ko'rilmagan raqobatlarga qarshi Amerikaning manfaatini qo'g'dash, dunyo miqyosida tinchlikni ilgari surish uchun xizmat qilganligini bildirgan. 23 yanvar kuni Gollandiyadagi Uyg'ur va Tibet jamoati, Xitoy demokratlari, shundaqla bir qism Uyg'ur va Tibet masalasi ko'ngli bildigan yerlik gollandiyaliklarning tashkillanishi bilan Gollandiyaning siyosiy poytaxti Den Haagdagi bosh ministr saroyi oldida Xitoy Kompartiyasi siyosiy byurosi doimiy komitetining a'zosi Ding Xueshangning Gollandiya ziyoratiga qarshi birlashma namoyish o'tkazilgan. Gollandiya xon jamiyati tor betida bildirilishicha, Gollandiya podshohi William Alexander 22 yanvar kechda Xitoyning muavin ministri Ding Xueshangni kutib olganligini e'lon qilgan edi. Xabarda yana 23 yanvar payshanba kuni Gollandiya bosh ministri Shofning Ding Xueshangga kechlik ziyofat berdiganligi, bu jarayonda Ukraina urushini o'z ichiga olgan geosiyosiy vaziyat, klimat, savdo va sayyoh qatorliq masalalar bo'yicha hamkorlik suhbati ilib bordiganligi ilgari surilgan. Bu xabarlar Gollandiyada yashayotgan Uyg'ur, Tibet va Xitoy demokratlarining kuchli noroziligini qo'zg'agan. Namoyishga Gollandiyadagi Uyg'ur va Tibet tashkilotlari, Dunyo Uyg'ur qurultiyining taftishi va Jasur Lager shoidi Qalbinur Sidiqni o'z ichiga olgan Uyg'ur jamoat qatnashgan bo'lib, namoyish jarayonida Xitoyning muavin bosh ministri Ding Xueshangning Gollandiya ziyoratiga kuchli norozilik bildirilgan. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sundik. Keng qitimliq sonimizgacha ko'rishkish omon bo'lgaysizlar. Stansiyamizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.